Selamun aleyküm. Abunachilar mana zarni bo'lsa so'raganlarga, atay sizlar uchun mana Namangan shahriga kelib, sizlarni ishlaringizni yengillashtirish uchun Namangan shahridagi mutaxassislar, zarni bo'lsa karobka mutaxassislariga keldik. Hozir savol-javob qilamiz. Shulardan sizlar o'rganib olasizlar mana. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana hozir Namangandamiz. Shu mos so'raganlarga shuni ustalar bilan maslahatlashib ko'rsataylik degan maqsadda keldik. Mana baxt akaxonimiz. Assalomu alaykum. Shunga mos haqida ma'lumot bersangiz. Xo'p, biz klientimiz, Obidxonning klientimiz. Biz ham mashinamizni remont qildirgan olib kelganmiz. 1 million 600 mingga hozir narxlar tushib qolgan, chiroyli narxda, garantiyasi bilan 10 kun atrofida plantarga mana ichkarida yo'l olishadiklar, plantarga qo'yib berishyapti. Xitoydan kelyapti, chiroyli. Ovoz chiqmaydi biz klientimiz. Nima ishimiz o'zi masalan, korobkami, zardni bosmi, nima bo'lsa ham shunga biz klientimiz kelib, Obidxonga qildirib ketamiz. Obidxon hozirsoni qo'llari tegmasa ham, ustalarning ishlari ko'pligiga klientlar boshqa qarab turganligi uchun men klient sifatida men gapirib, ma'lumot beryapman. Rahmat aka, ko'rdingiz. Yana qanday savollar bor? Mana remont qilayotgan sizlarni ham olaveraman mana aka. Mostu nimalar ekan? Mana obunachilar mostlar. Mana masjidga kelsalaring, mutaxassis ustalarimiz bor. Namangan shahrida. Mana bu ustobalar ish qilyapti. Nihoyatda mutaxassis. Agar damazlaringda ortiqcha shovqin bo'lib chiqib qolsa, mashhur ustalarga murojaat qilsalaring, kelishgan holda sizlarni zarnimoslaringni o'rnashib beradi. Mana ustalar. Usta, buni endi mana garantiyasi qanaqa bo'ladi? Misol 1 million 600 ga o'sha normalni qo'yiladi. O'sha koreyskiga beriladi, 10 kunlikni. Biz ham shunga 10 kunlik garantiya beramiz hozir. 10 kunlik garantiya. Xohlasa xizmat qiladi. Xizmatlar. O'sha bittasidan so'radik. 3 yil, 4 yildan beri yurganlar bor ekan. Umuman shovqin ovoz yo'q deyishyapti. Sizlarga adreslarini beradi. Xohlasa xizmat qiladi, aka. Korobka mos asosida. Ha, korobka zarni boshqalar hisoblanadi. Yangi plantarkani ham oling mana ichkarida. Ha, shu plantarkamiz bo'roq qo'ydi, yangisi. Endi bo'laklar almashtiring. Ha, shu yangi qani yangisini ko'rsating. Mana. Mana shu yangi Xitoydan kelyapti, original. Koreys, koreys, ha, koreys. Ha, shu qachon o'shadi? Ha, shu bilan ishlashadi. Ovoz chiqmaydi. Ha, asosiy shu. Ha, bo'ldi. Ovozdan boshlab berishadi mana. Ha, bular narxlari haqida. Bu narxi 1 million 600 ming 10 kun garantiyasi bilan. 10 kun garantiyasiga. Biz o'zimiz qo'ydirib ketyapmiz. Hech qanday ovoz yo'q. 0. 1% ham emas. Ha, shuning vaqti. Ovoz juda chiroyli. Jim bo'lib qolyapti. Klient sifatida sizlarga ma'lumot beryapman. Obidxonlar ustalar hozir vaqtlari yo'qligi uchun ozgina men tushuncha beryapman. Rahmat. Rahmat. Bu masalan hozir buni qo'yish masalan ertaman kelsa, kech paytgacha qo'yib ketadimi yoki duradimi? Yo'q, yo'q, buni 1 soatda qo'yib ketishadi. Faqat kelishdan oldin telefon qo'yishadi. Chunki bu yerda mashinalar ochiqda turadi, ko'p. Ha, ha, ha. Kelishadi, 2 soatda qo'yib minib ko'rib, yoqsa olib ketishadi. Rahmat, kam bo'lmang. Ishlaringizga omad tilayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Tabrik yuboraman.